Naqqoshlik Hindistonga qarashli Kashmirning o'ziga xos xususiyati, biroq u yo'qolib bormoqda. Naqqoshlik Kashmirda paydo bo'lganiga 6 asr bo'ldi, ammo bir kunda 3 dollardan kam topgani uchun bu kasbni qiluvchilar soni kamayib bormoqda. Naqqoshlik ota-bobolarimizdan meros, lekin yoshlar endi bunga qiziqmay qo'ydi. Fors hunarmandlari bu sohada 14. asrdan to yaqin-yaqingacha musulmonlar yashaydigan Kashmirda gullab-yashnadi. Ammo 1989-yili jangarilar Hindiston boshqaruviga qarshi qurol ko'targanidan so'ng unga talab tushib ketdi va iqtisodga ta'sir qildi. Endi yuzlab hunarmandlarga serdaromad ishlar kerak. Agar yahan sovmakane kamse kam. Mahallamdagi 80% odam naqqoshlik qilardi. Endi bo'lsa 10% chiqsa kerak. Bu hunar hunarmandlar tirik bo'lgani uchungina o'lmayapti deb o'ylayman. Yosh hunarmandlar qo'riqchilik, savdo va bo'yoqchilik kabi kasblarni tanlayapti. Kuniga 8 dollar topishi mumkin. Street award mujhe do hai. Ye bhi street award hai, ye national award ka hai. President of India ne diya, Pratibha Patil ji ne. Ajaz bir necha mukofot yutgan, ammo endi kirakashlik qilmoqda. Men milliy va ikkita davlat mukofotini yutdim. Ammo nimaga erishdim? Otamdan qolgan 2 xonali uyim bor. Naqqoshlikdan hech vaqo qolmadi. Kuniga 2 dollar topardim, lekin hozir kirakashlik qilib 2 barobar ko'p topyapman. Naqqoshlikdan yaxshi-ku, to'g'rimi? Said Maqbul naqqoshlik bo'yicha milliy mukofot olgan, ammo oilasidagi eng so'nggi vakil. Jabse Kashmirda holat xarob bo'lgan tabse. Barcha sohadagi hunarmandlar 1990-yillar boshida Kashmirda harbiy harakatlar boshlangach jabr ko'rdi. Naqqoshlik, glamdozlik kabi yo'qolib boryapti. Ahvol yaxshilanib, sayyohlar qaytishini kutib, tunu kun tinim bilmay ishladim. O'shandagina mahsulotimni sotishim mumkin. Hukumat ajratgan qarzlar mahsulotlarni Kashmirdan tashqarida sotishga yordam beradi. Ammo bu hunarmandchilikni saqlab qolish uchun yetarli emas. Naqsh chizilgan qutilarga qarab qalbim uziladi. Bunga mening bolalik mehrim tushgan, ammo endi undan mahrum bo'ldim.